Yaxshi o'qisalaring, uyingdagilarni aytganini qilsang, Вообще zo'r ekan aka mashina. Yaxshi qilsa aka. Charchama. Вообще zo'r ekan. Osiymi? Lekin mashinam tez yuradi. Yaxshilab ushlab oldinglarmi? Bir, ikki, uch. Yana bosing. Yana bosaymi? Ushlab olinglar yaxshilab. Nechi pulga oldingiz? Sovg'a qilishdi menga. Ata. Aytmayman. Haydaymi? Ketdi. Tez bo'ldimi? Mana. Mazim yo'q. Mazzami? Yoqdimi? Молодец. Keldinglar. 5 kere 5. 5. Молодец. Mana shunaqa shirin toylar bilan bugun mazza qilib Toshkent ko'chalarini sayr qildik. Go.